E bo'pti, uyga kir, jim o'tirgin, homma, men ishga ketyapman. Dada, siz bilan ishga boray, mashina minishni o'rgatib ketasiz. Yo, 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 mumkin sen uyda o'tir, homma. Boray! Yo'q, hay. Boray! Ey, sekin, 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 ey. Sekin o'g'iltoy, sekin, sekin. Ya dada, to'g'rimizdan mashina kelyaptimi? Voy, streshga o'tiribsan, sen to'xta, to'xta, to'xta. Dada, shuning uchun yosh bolaga mashina berib bo'lmaydi-da. E, boqimga o'tirib olding, bo'lmasa aql ishini qilib. E, bash. Savarsın ona da savarsın bebe. Dada, emas, somsalar uchburchak emas. Bunday, bunday dumaloq. Senga tegma dedim. Somsada merjigar nima qilyapti? Dada, mashinangiz qizib tursin dedim-da. Assalomu alaykum. Kim somsani yarimta yarimta qilib tishlab ketdi? Ha, o'g'lingizda? Aka, men dadam Jizzaxdagi tandirchada ishlaydi. Somsalari shirin, 3 xil somsa yopadi. Ha, Jizzax shahariga dastavka tekin. To'y va marosimlarga ham somsalar yetkazib berishadi. Siz dadangiz unaqa emas. I, Voy bolam, tirikmisan? Dada, bitta somsa qolib ketibdi. Mahpirat meniki bo'ladi. Meniki bo'ladi. Chunki muhabbat Hamma uraman. Big'illataman, tushundingmi? O'ldirib qo'yaman deyapman. O'ldirib qo'y. To'xta, to'xta. Ey, ey, to'xta. Zatni berma. To'xta, eshit. Eshitaman. Senga pora beraman. Pora? Ha. Aha. Shunda mahpirat meniki bo'ladi. Bo'laveradimi? Arzimagan pora bersang, mahpiratdan kech. Sen menga ishon deyapman-ku. Qani? Mo kepkani kiysam yosh ko'rinaman dema. Senga mana haqiqiy anjan do'ppi beraman. Mo uni kiy. Qalay o'tirdi? Bilmayman, sen O'ta, bilasan. o'ta go'zal o'tirdi. O'ta go'zal. Mana senga sovg'a bo'ladi. Vo, qani? Anjanli bola toys. Ha. Arzisa beraman mahpirat. Arzisa, Arzimasa, och. Mo katta chupa chups bo'ladi. Vo, naynim kerak. Ichida hamma yo'qlari bor. Vo, Jivachka deysanmi, shiribom deysanmi, saqish deysanmi, любой narsa bor, o'yinchoqlar deysanmi. Meni bunga o'rgatib qo'yib, keyin qaydan topaman? Sen jim turib tur Ha. deyapman. Mana bu tuxumligi. Aha. Bu bedana emas, tuya qush tuxumi. Qani? Mana. Vo, anjanli bola keyingisi. toys. Chiroyli bo'pti lekin. Mana bu katta o'yligi. To'p, ha? Ha, to'pligi ushlab tur. Qani, jo'jani. Mana bu jo'jaligi bo'ladi. Vo, malades. Bu keyingisi ham bor. Уже mahpirat esim, ismi ham esimdan chiqyapti. Keyin mabtunamidi nima edi? Mana chupa chup stoli, kichkinasi bo'ladi. Aha. Mana mana sovg'alar senga, mahpirat menga. Bo'laveradimi? Kim bu Kelishdingmi? mahpirat? Tanimaysan. Jo'ra Tanimaysan. Bu do'stim. Seni do'stim, senga deyapti. Umringiz uzoq bo'lsin. Joningiz Endi bu sog' bo'lsin. sovg'alarga o'rganib qolsam, jiyanlarga bersam, qaydan topaman buni? Buni do'konlardan topasan. Hamma do'konlarda? Hamma do'konlarda. Keyin sen Namanganlisan-u, Namanganlik dillerlarga aytgin. Aha. Chiqishmoqchi bo'lsa, magazinlarga tarqatishmoqchi bo'lsa, Aha. sразу mo nomerlarga aloqaga chiqishsin. Namanganlik Bundan akalar, yurishmasin. zeyomlar, Liboy magazin Anjanli toys o'yinchoqlari bilan shartnoma qilib ishlamoqchi, hamkorlik qilmoqchi bo'lsalaring, mana shu nomerlarga big'illatsalar, mana gaplashaverasizlar o'zi bilan. Bo'ldi, sog' bo'l. Sog' bo'l, salomat Joning bo'l. sog' bo'lsin. Mahpirat seniki. Давай. Sovg'a bo'lsa bo'ldi menga.